Qani, bir polizlarni ko'rib chiqaychi. Birinchi Jo'xan polizdan boshlash kerak. Xo'sh, bu yerda nimagadir Jo'xan polizini yerlari buzilib ketibdi. Buni Jo'xanga tushuntirib aytishim kerak. Polizdagi yerlarni yangilamasa, juda ham rasvo holatga kelib qolgan. Ketdim, Jo'xanga aytib kelaman. Jo'xa, Jo'xa, nima sen polizga e'tibor bermayapsan? Nima qilibdi polizimga? Qarab ko'rmaysanmi, yerlari rasvo bo'lyapti. Tez yangila yerlarni. Ha, mayli, mayli, yangilayman, lekin hech nima bo'lmagan-ku. Давай, tez yangila, men mana bu polizlarni ham ko'zdan kechirib chiqishim kerak. Mayli, mayli, xo'p. Obbo, shu yetmay turgandi. Axir shuncha ishim yetmaganda endi polizimni yerini ham yangilashim kerakmi? Mayli, bir amallab yangilarman, lekin tushunarsiz, juda tushunarsiz. Nimasi yomonlashib qolgan? Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men yana Jo'xa. Va sizlar meni yap-yangi videolarimda sizlar qanaqa videolar? Bitta video axir. Yangi videomda sizlar bitta videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki janob mer menga qanaqadir g'alati ish buyurdi. Ya'ni polizimni yerini yangilash. Bu nima kerak bor? Qayta eski yer yaxshi, chunki eski yerda unum yaxshi bo'ladi, hosillar tezroq pishadi, o'g'itlar yaxshi bo'ladi. Obbo, janob merga ham hayronman boru. G'alati-g'alati ishlarni buyurib ketaveradi menga. Ha, mayli, hozir bu narsalarni qaytarib ekib chiqsam, keyin yerini yangilab chiqsam ham bo'laveradi. А так, birinchi ekishdan avval yerni yangilasam yaxshi emasmidi? Yo'q, avval yer olib kelish kerak. To'g'ri, olib kelgunimcha balki bir patok pishib ham bo'lar. Bu yerdan birta suvni kimdir olib ketganmi, nimadir bo'lgan, bilmadim. Rostdan ham kimdir o'g'irlab ketganga o'xshayapti. Suvni ham o'g'irlaydimi? Qanaqadir suvsagan, chanqagan житель o'g'irlab ketgan bo'lsa kerak. Obbo, obbo, nima chiqmay qoldim? Nima sig'mayapmanmi shunda? Так, obbo, obbo, nima sig'mayapman? To'xta, avval buni sindirib olib tashlab keyin chiqsammikin? Да, shunaqa qilmasam bo'lmaydi-yu. Да, нормально. Bo'ldi, endi ochilib yopiladi bemalol. Hozir mana bu yerda ham polizim bor edi, adashmasam. Да, adashayotganim yo'q. Qayerdan ham adashishim mumkin. Mana bu poliz ekinlarni shu yerga qoldirib ket, yo'q, bu yerga emas. Aytgancha poliz ekinlarni joyi boshqa joyda edi-ku. Mana bu yerga qoldirib ketaman. Bitta chirigan kartoshka bor ekan, buni bu yerga olib qo'yay, keyin мусор ga tashlab yuboraman. Так, belkurakni olib olib, borib yer blok olib kelaman hozir. Mana shu mushukni dumi rosa o'ynayapti-da. Lekin bir tomondan chiroyli, bir tomondan yoqimli, bir tomondan yoqimsiz, g'alati. Hop, mana shu yerdan olsam ham bo'laveradi. Muhimi yer bo'lsa bo'ldi-ku. O'zim o'g'itlarni solib, чётко qilib yer qilaman. Так, olamiz. Nechta olish, aynan nechta kerak bo'lishini bilmayman, lekin to'g'risini aytsam, olaverayinchi, qani mayli. Hozir borini borib qo'yib ko'rish kerak. Xo'sh, mana shu polizni yangilab boshlayman. Qayerdan boshlab yangilashni ham bilib bo'lmayapti. Mayli, mana shu tag qismidan boshlaylik, suvni tagidan. Chunki suvni tagi menimcha juda ham rasvo holatga kelib qolgan. Ko'p suv oqqandan keyin tagi ezilib qolgan. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana yangi yer bloklar mana bunaqa boshqacha rangda bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Suv tagidan sezyapsizlarmi? Ну, men sezyapman, sizlar bilmadim, sezyapsizlarmi, sezmayapsizlarmi? Sezmayapman. Mayli. Mana ko'ryapsizlar, oqardi qanaqadir, rostdan ham chiroyli holatga kelib qoldi. Mana bu yerda ham xuddi shunday. Стоп. Bu yerda qanaqadir teshikmi, nimadir bor ekan. Mayli, hozir bu yerni to'xtanglar. Tushunmadim. Qanaqadir, mayli, shunday turaversin пока, keyin ko'raman, nimadir borga o'xshadi. Lekin mana bu yerni suvi qanaqadir oqib ketyapti mana bu tomonga qarab. Voy, voy, qanaqadir joy bor ekan. Narvonmi? What the? Ye. Bu yerda qanaqadir joy bor ekan bu yerda. Suvni to'xtatib qo'yay-da. Tushunmadim. Yo, man polizim tagida bunaqa joy bo'lishi mumkin emas. Ye? Bu qanaqadir g'ormi, shaxtami? What the? Tushunmayapman. Obunachilar, sizlar tushunyapsizlarmi nima borligini? Kommentariy yozinglar. Bu yerda bitta blokim tushib qo'ygan ekan. Qanaqadir подвал mi, nimadir bor ekan bu yerda. To'xtanglar, men borib janob merga aytib kelayda. Menimcha janob mer biladi. Chunki polizimga janob mer yurgandim men bu yerga kelgan vaqtim. Ha, mana bu yerdan chiqib ketsam bo'ladi. А так menimcha da suv bilan chiqib ketish kerak, lift hosil qilib. Bo'ldi, нормально. Ha, hozir bu yerga mana bunaqa qilib, obbo, nima qilib qo'ydim. Mayli, hozir asta mana bo'ldi, всё. Hozir borib janob merga aytib kelaman. Janob mer menimcha bilsa kerak bu yerda nima bo'layotganini. Eshik mana bu yerda edi. Eshikni ham yo'qotib qo'yibman. G'alati, juda g'alati. Obunachilar, hozir shoshmay turinglar-da. Mana avval uyimdan kirib, boshqa instrumentlarimni olishdan oldin mana bu qo'limdagi nima edi, poliz ekinlarni qo'yib tushishim kerak, qo'yib chiqishim ketishim kerak, chunki menga bular hozircha ortiqcha bo'lib turibdi. Belkurakni keragi yo'q. Janob merni aytib kelishim kerak. Janob merga bu xabarni yetkazmasam bo'lmaydi, chunki janob mer biladi bu yerda nima bo'lganini. Xo'p, tezroq borish kerak, tezroq, tezroq. Nima bo'lsa ham janob mer aniq bilsin-da, bilmasa agar juda ham rasvo bo'ladi. Janob mer uyida bo'lsin. Так, assalomu alaykum, janob mer. Nima salom berasan? Men seni ko'rgandim bir soat avval. Ha, bo'ldi, uzr, kechirasiz. Ha, man polzim tagidagi yerni yangilayotgandim. To'satdan bitta qanaqadir podvalmi, nimadir chiqib qoldi. Qanaqa podval chiqib qoladi? Bilmasam, qanaqadir podvalmi, nimadir shunga o'xshash bir g'ormi, nimadir chiqib qoldi-da, o'sha tushunmayapman. Mayli, bor, ko'raverchi ichiga kirib. Men hozir izingdan boraman. Mayli, aniq keling, kutib turaman. Mayli. Так, endi asta-asta o'sha joyga borishim kerak edi, kuzatishim kerak nima borligini. Вообще-то tushunarsiz, juda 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 вообще-то tushunarsiz. Xo'p, o'ylash kerak, bu yerda mashinam bor, akam olib kelib bergan mashina, o'tgan galgi qismda ko'rgan bo'lsanglar agar, bu yerda esa chiroyli mashina ko'ryapsan, BMW ning eski versiyasi, retro versiya. Bagajida hech narsa yo'q. Mana shu мусор kartoshka bilan mana shu yer bloklarni shu yerga solib qo'yay. Keyin mashinani haydab qishloq chekkasiga chiqqan vaqtim o'sha yoqqa tashlab kelaman. Eshikni yopib qo'yishim shart emasmi? Yo'q, mayli, ochiq turaversin, biroz quyosh tushib, shamol aylansin. Так, yer blok qazish uchun bizga belkurak kerak albatta. Нормально bo'ldi. Ya'ni endi hozirgi joyga bitta tushib ko'rishim kerak. Rostdan qiziqyapman, nima bor ekan u yoqda. Lekin bunaqa joy avval yo'q edi polzim tagida, ko'rmaganman. Balki ko'rmaganimdan keyin paydo bo'lib qolgandir yoki kimdir qurib ketgandir yaqin orada. Nimadir bo'lganda xullas. Aniq nima bo'lgani menga hozircha noma'lum. Janob mer ko'raver, boraman degandi, hali ham kelgani yo'q. Men esa asta-asta tushayin, har narsaga tayyor turish kerak. Buning ichida nima borligini hech kim bilmaydi. Bu yerda yaxshigina ko'mir kon bor ekan. Janob mer nahotki ko'rinmayapti? Janob mer, kelasizmi? Ha, boryapman. Ha, mayli, tezroq keling. Так, janob mer hali beri kelmaydiganga o'xshayapti. Ha, mayli, kelib qolar. Man esa uyga kirib o'tirib dam olib tursammikan, a, nimadir qilib turish kerak, chunki janob mer bilmayman kim qachon keladi. Кирка ni olib borib o'sha ko'mirlar qazib tursammikan, a, qanaqadir nimadir ish bilan shug'ullanib turish kerak baribir. Chunki вообще zerikarli. Mana bu garajni eshigini yopib ketayinmikan, a? Yo'q, to'xtanglar, mana bu yerda mana bu bloklarni olib ketay. Man kerak bo'ladi mana shu bloklar, qayerdadir ishlatishimga to'g'ri keladi-yu baribir. Xo'sh, yopib ketamiz bu yerni. Agar mol kirib keladigan bo'lsa birorta, rasvosini chiqaradi polizni, ichkaridagi hosillarni yeb. Nima qilsam ekan, a? Nima qilsam ekan? Shu ko'mirlarni hozir qazib olaveray. Janob mer kelguncha, mayli, kelgandan keyin ichkarini birgalikda tekshirib ko'ramiz. Rosa qiziqib ketyapman lekin. O'zim kirishga biroz qo'rqyapman lekin, cho'chib turibman, chunki agar yomon narsa bo'ladigan bo'lsa, bir qanaqadir nima desam ekan, odamga zarar beradigan narsa bo'lsa, keyin u rasvo bo'ladi. Agar janob mer bilan birga borsam, manga emas, janob merga birinchi zarar beradi, chunki janob merni man kiring, birinchi siz kiring deb kiritib yuboraman, keyin izidan kirib boraman o'zim. Shunda hammasi нормальный bo'ladi. Endi mana bu bloklarni shu yerga qo'yib ketsam, yer cho'kib qolmaydi. Ya'ni yer cho'ksa, bilasizlar, yer qimirlashi hosil bo'ladi-ku. O'sha yer qimirlashi hosil bo'lmasligi uchun bu yerni shunaqa qilib, mana shunaqa qilib yopib qo'yaman. Cho'tki turadi mana. А так bir ikkita bo'sh joy qoldi. Bu joylarga ham ikkita toshni qo'yib yuboraman. Yana qayerdandir tosh olib kelish kerak. И bu yerda eshik bor ekanmi? Qanaqa eshik bu? Albatta sariq eshikda. Qanaqa eshik bo'lardi? Sariq rang turibdi. Ha, ochilmayapti-ku. Так, uzoqroqdan kelib ursam balki ochilib ketar, yo atrofidagi bloklarni olib chiqayinmikan? Mana shu yerdagilarni o What the? Ух ты, shuncha oltin! What the? Nahotki? Yo, tushunmadim. Qanaqasiga buncha oltin qayerdan kelib qoldi, men tushunmayapman. Nahotki butun borliqni oltinlar shu yo'q, qayerdan butun borliqni oltini bu yerda bo'ladi? Nahotki shuncha oltin qayerdan kelib qoldi? Buni janob merga yetkazishim kerak, chunki agar janob merga aytmasam, nima sen o'zing yashirib qo'ydingmi deb o'ylaydi. Oho, hammasi haqiqiy oltinlar. Bularni olib ketish kerak, olib ketish kerak hammasini. Так, oltinli olmalar, nahotki tangalar. Oho, janob mer tez aytib kelmasam bo'lmaydi. Buni ko'rsa janob mer nima derkin, a? Juda ham qiziqib ketyapman. Aniq aytsa kerak, Joha, bu oltinlarni qayerdan olding deydi. Maniki emasligini bilib turib yana so'raydi, lekin hayron qolaman janob merda bu qiladigan ishiga. Voy, obbo, shu mana shu вообще katta problema bo'ldi bor, mana shu blok. Bitta blokni deb shu yerdan chiqib tushish problema bo'lyapti. Shuni yopib qo'ymasam bo'lmaydi. Agar birorta qishloq agar bu oltinlarni ko'rib qoladigan bo'lsa, kelib сразу o'zlashtirib oladi. So'ramaydi kimniki ekan deb. Xo'p, tez, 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 janob mer, janob. janob mer. Xo'p, так, mana bu мусор lar menga nima kerak? Qayerdan ilib qoldi qo'limga? Janob mer, Ha, Johan, nima bo'ldi? Ko'rdingmi podvalni kirib? Ha, ko'rdim ichida, bilasizmi, hozir так, eshikni yopib qo'yishim kerak edi. Ha, mayli, keling, janob mer, hozir ko'ramiz birgalikda ikkalamiz borib. Ha, hozir, давай, yur, ko'ramiz. Nima bor ekan? Aytchi. Zo'r narsa bor ekan, tezroq yuring, faqat hech kim bilmasligi kerak. Nimaga unaqa juda sirli narsa bor ekanmi? Ha, sirlidan ham battar narsalar bor ekan. Ha, ko'ramiz. Qani, qayerda? Ha, keling, mana bu ye bu tomondandiku yo'l. Men yaqin yo'ldan kirib ketdim. Siz avval kelganmisiz bu yoqqa? Yo, просто mana shu yerda qanaqadir teshik borligini sezdim. Aha. Ha, kelyapsanmi? Ha, keldim mana. Ha, tez tez kel. Ha, Qani, qayerda narsa bor ekan? Ha, to'xtang, hozir boryapman mana. Так, hozir mana bu yerni yopib, mayli, ochiq turaversin. Qanisiz, janob mer? Mana уже keldim. Ha, to'xtang, keling, mana qarang. Ha, факел ni qo'ydingizmi siz? Ha, qo'ydim. Ochchi eshikni. Ha, mana o'zim ochdim, bo'ldi. Ha, короче, mana shu yerda ko'ryapsizmi? Oho, bu oltinlarni sen qayoqdan olding? Men olganim yo'q, kimdir shu yerga yashirib ketibdi. Kim yashirib ketadi? Albatta sen yashirgansan-da. Yo'q, men yashirmadim. Mayli. Unda tez bu oltinlarni olgin. Ikkalamiz bo'lishib olamiz, tushundingmi? Mayli. Tez olib chiqib yashirib qo'y qayerlargadir. Mayli, yashirib qo'yaman. Undan oldin esa avval olishim kerak bu oltinlarni. Hozir bu yerni to'xtang, janob mer, siz chiqib keting, men bu yerni yopib qo'ymasam, kimdir kelib ko'rishi mumkin, qanaqadir житель lar yoki nimadir bo'lishi mumkin. Ha, to'g'ri, yopib qo'y. Hozir esa так, men ketdim, borib uyimda turib turaman. Sen hamma oltinlarni yig'ishtirib qayergadir yashir, tushundingmi? Ha, mayli dedim-u, qayergadir yashiraman, hozir joy topay avval. Ha, qayerga yashirsam ekan, mana житель ko'rmagan bo'lsin-da o'zi ham. Janob mer uyida qanaqadir joy bormikan, a? Janob merni uyida joy bormikan? Hozir so'rayman. Janob mer, sizni uyingizda qanaqadir joy yo'qmi? Joy topamiz, bilmadim, izlab ko'rchi hozir. Avval borib olib kel oltinlarni. Mayli, hozir olib kelaman borib. Xo'p, так, tezlashish kerak. Kech bo'lyapti, soat ham ancha allamahal bo'lib qolibdi. Xo'p, man ochilmaganini qara. Oy, yaramas eshik vachcha. Hozir ochib olay bir amallab. Bo'ldi, endi qaytarib joyiga qo'yib, ichkaridan oltinlarni hammasini yig'ishtirib olib, olib borib qayergadir yashirishim kerak, janob mer aytgan joygami? Janob mer hech joyni aytgani yo'q-ku, lekin bir joyda o'ylab topish kerak-da, xullas, joy topmasa bo'lmaydi. Mana bu yerni qanaqa qilib, baribir suv oqmayapti-ku, lekin baribir yopib qo'yish kerak. Oqmasa ham baribir oqqanday bo'lib turibdi-yu. Bu yerda факел bor edi, qayoqqa ketdi ekan факел? Ha, qo'limda turgan ekan. Yo'q, qo'limdagi tushib qolibdi, mayli, endi qo'limga olaman. Hozir кирка bilan hammasini bu yerdagi oltinlarni yig'ishtirib olaman. Keyin esa biror joyga olib borib yashirib qo'yaman. Yarmini janob mer bilan birgalikda sotib yuboramizda, keyin bo'lib olamiz pulini.